Assalomu alaykum ahli YouTube aka-ukalar, ag'ayinlar. Bir tane like basib, gumburlatib, gruppa shunday taylangizlar, Kolxozobodga borib javulsin aynalar. Mana shu suratini qo'yib qo'ygan bola Kolxozoboddan bo'ladi. Ha, Kolxozobod Guliston hammasi bir bo'lsa kerak. Shu o'zimizning barodarlarimizni kidat qilib turib, shunday qo'yanning rasmini chizganki, joy tubimen topa olmay jiribdi. Agar shu bolani taniydigan ag'ayinlar bo'lsa, menga telefon qilsin, shu qarab jirgan bolaning telefon nomerini beraylik. Menga aytishcha, bu bola meni kidat qilib ketgan deydi. Uni Alloh biladi. Xo'p, keyingi haligisini aytsam, Guliston deb gapirganimizda bolalar ko'p ham protiv gapiribdi va kommentariyalarda yozgan kommentariyalar har birini o'tkazmasdan o'qiymiz. Men namaqul gapirgan yo'qman. Hozir ham yana aytamanki, ves Guliston bo'lsa ham, qishloq bo'lsa ham shu jib turib, ag'ayin sen balanga aytqin. Agar brigadirlar ko'pda, iminda 3-da bir 50 ta brigadir bor. Iminda bitta 3-chi Gulistonning 3-chi degan yerda. Aytsin, ishlatyapti, pulni bersin. Bu yerdan necha ming kilometrdan bolalar kelib ishlayatır shu Moskvada. 5 mingga yo 10 mingga kidat qilib turuvchi 1 rublga zar bo'lgandan, ya misol uchun muhtoj bo'lgandan shu 5 mingga kelib turib oldingda ishlayatır. Muhtoj bo'lmasa sen oldingda hech qachon ishlamaydi, baylab qo'ysang ham ishlamaydi. Birov chiqib aytadi, Gulistonni gapirma deydi. Guliston qayoqda deydi? Guliston hech narsa qila olmaydi. Lekin mening gapim agar napraf bo'lsa, agar to'g'ri bo'lsa gapiringizlar. Haqning haqligi chiqquncha deydi, haqning joni chiqadi deydi. Shuning uchun ag'ayinlar qancha bo'lsa shu bolalaringizga aytingizlar, "Bu halol, bu harom. Birovning haqqiga xiyonat qilmag'in. Ertaga o'lishing bor. O'g'ingni keyin tabutingdan ushlasa, janozangni birov o'qimaydi. Oliming ya muhaddising ya ulaman kelsa ham o'qimaydi. O'qishga haqqi yo'q birovning deb aytingizlar. Shu qishloq shu Guliston ahli aytingizlar bolalar. Ves Guliston deganga Gulistonning hammasi ham haromxo'r emas. Arasida qo'zi qaringa o'xshab bitta yarimtasi chiqib qoladi. Ves qishloqni po'xlab taylaydi. Ko'p malning ichida deydi, bitta chiqqaqi ham bo'ladi deydi. Shu chiqqaqlari po'xlab jiribdi. Aynalar, mening gapimga xafa bo'lmangizlar. Shu qishloq raislariga iltimoska shu maylis qilib aytinglar, "O bola haromxo'r, sening bolang haromxo'r, birovni haqqiga xiyonat qilmasin, balanga ayt" deb aytingizlar. Ya bo'lmasam, bolalaringga aytinglar, haromxo'rlik qilmasin, birovning haqqiga xiyonat qilmasin, qarz oldi, bersin. Bu yerda misol uchun 5 ming oldimi, quyanning rasmini chizib ketyapti. Agar bundaqa 5 mingning, 6 minglik pullarni chiqarsam, kerak bo'lsa bir 20 ta 30 ta bundaqa haligi haromxo'r Gulistondan chiqadi. Iminda Gulistondan, endi 1-chi, 2-chi, 3-chi deb jatmayim, bilmayman nechinchisidan ekan. Ko'p 5 ming, 6 minglik, 10 minglik pullarni hali men chiqargan yo'qman. Chiqarsam 20-30 tadan ziyod haromxo'r bor. Shaytonning urg'achisi bor. Men bilaman xo'shona. Bilmasam turib telefonning orqasidan zo'rcha bo'lib turib yozib yotmangizlar. Men Kuzminkada yashayman. Hamma vaqt men birdan jashirmayman. Zo'r bo'lsa kesin. Mana shu yerda gaplashamiz. Agar men gapimga javob beraman men. Jonlaringiz omon bo'lsin, o'zlaringiz asrangizlar.